Robert Kiyosakining Boy ota hamda kambag'al ota asari. 4-bob. 3-dars. O'z biznesingiz haqida o'ylang. 1974-yili Ray Kroc McDonald's asoschisi Ostin shaharchasidagi Texas universitetiga taklif qilingan edi. U talabalarga ma'ruza qildi. Leksiya tugagandan so'ng talabalar Ray Krocni o'zlari kirib yuradigan pivoxonaga taklif qilishdi. U rozi bo'ldi. 1-2 shisha pivo ichgandan so'ng Ray Kroc talabalarga qarab, "Men qanday biznes bilan shug'ullanaman?" deb so'radi. Hamma kulib yubordi. Talabalar Ray Kroc ularni mazax qilyapti deb o'yladilar. Ular jim turdi. Lekin Ray yana so'radi. "Nima deb o'ylaysizlar? Men qanday biznes bilan shug'ullanaman?" Yana hamma kuldi. Talabalardan biri: "Ray, buni kim bilmaydi? Albatta gamburger biznesi bilan shug'ullanasiz-da." Endi Ray kulib qo'ydi. "Men xuddi shunday deysiz deb o'ylagandim" dedi. Biroz sukunatdan so'ng davom etdi. "Hurmatli xonimlar va janoblar, men gamburger sotmayman. Mening biznesim ko'chmas mulk." Ray biznes rejasidagi o'z fikrini bir oz tushuntirdi. Boshlanishida chindan gamburgerlar sotish uchun mo'ljallangandi. Lekin har bir gamburger sotadigan yer uchastkasi Rayning e'tiborini tortdi. Yer uchastkasi va uning qayerda joylashgani katta ahamiyatga egaligini Ray yaxshi bilardi. Gamburger sotib olayotganlar faqat gamburgerga emas, balki u sotilayotgan yer uchastkasi ham pul to'layotgan edilar. McDonald's hozirgi kunda dunyodagi eng katta ko'chmas mulk egalaridan biri hisoblanadi. Uning gamburger sotadigan nuqtalarida odamlar eng ko'p yuradigan, to'planadigan hududlarda joylashgan. Ya'ni ko'chalar burchaklari, kechadigan yerlari va shunga o'xshash eng ahamiyatli joylar unikidir. Yoshligimizda McDonald's hali yo'q edi, ammo boy otam Ray Texas universitet talabalariga bergan darsini bizga berib ulgurgandi. Bu muhim joylar boyvachchalarning 3-siridir. Keyingi sir o'z biznesingiz haqida o'ylang. Odamlar bir umr o'zlari uchun emas kimlargadir ishlagani moliyaviy kurashga olib keladi. Shuning uchun nafaqaga chiqish vaqtida ular hech nimaga ega bo'lmaydilar. Quyida chizma Ray bergan maslahatni har qanday so'zlardan yaqqolroq ifodalaydi. Foyda va balansning optimal ahvolini oydinlashtiradi. Sizning kasbingiz. Demak, foyda kimgadir ishlash hisoblanadi. Bu kirim, xarajat, davlatga ishlash, bu chiqim. Aktiv bu sizning biznesingiz. Passiv esa bank foydasiga ishlashdir. Bizning ta'lim beruvchi muassasalarimiz yoshlarni kasb-hunarga o'rgatishga ko'proq e'tibor beradi. Ular turli kasb, injener, oshpaz, mexanik, olim, rassom, yozuvchi kabi kasb egalari bo'lishadi. Ularning olgan ilmlari ishchi kuchi bo'lishiga va pul ishlashga majbur qiladi. Aslida esa sizning kasbingiz bilan biznesingiz orasida katta farq bor. Ko'pincha men so'rayman, sizning biznesingiz nima? Ular javob berishadi, men bankirman. Shunda men yana so'rayman, siz bankka egalik qilasizmi? Yo'q, men bankda ishlayman deb javob berishadi. Men misoldan ko'rmoqdamanki, odamlar mening kasbim va mening biznesim degan tushunchalarni adashtirishadi. Ray Kroc bu tushunchalar orasidagi farqni tushunardi. Uning kasbi sotuvchi. Bir vaqtlar u mikser sotgan. So'ng gamburgerlarga o'tdi. Uning biznesi esa ko'chmas mulk edi. Bilim olishdagi muammo shundaki, bizni nimaga o'qitishsa, o'shanga to'qnash kelamiz. Sizni ovqat pishirishga o'rgatishsa, bosh oshpaz bo'lasiz. Qonunlarni o'rgatishsa, yurist bo'lasiz. Avtomexanikani o'rgatishsa, mexanik bo'lasiz. Kamchiligimiz shundaki, biz o'z biznesimiz haqida o'ylamaymiz. Demak, boshqalarga ishlab, ularni boyitamiz. Moliyaviy qaram bo'lmaslik uchun odam o'z biznesi haqida o'ylashi kerak. Avval aytilgandek, birinchi qonun aktiv va passiv orasidagi farqni bilib, aktiv sotib olish lozim. Boylar o'z e'tiborini aktiv ko'paytirishga qaratadilar. Boshqalar esa oylik ish haqini ko'paytirishga harakat qilishadi. Shuning uchun ko'pincha oyligimni oshirish uchun qo'shimcha ishlashim kerak yoki ko'proq maosh beradigan ishga o'taman va hokazo gaplar tez-tez qulog'imga chalinardi. Insonlar o'z biznesi bo'lishi haqida esidan chiqarib qo'yadi. Bunday odamlar o'z mablag'lari ortiqchasiga faqat foyda keltiradigan aktiv sotib olishsagina moliyaviy qaramlikdan qutulishadi. Kambag'al va o'rtahollarning men tavakkal qilmayman deyishning sababi ularda moliyaviy asos yo'qligidadir. Shuning uchun ular o'z kasblari bo'yicha ishlashga jon jahdi bilan yopishib oladilar. 1990-yillarda ommaviy ishchilarni qisqartirish boshlanganda biznes pasaydi. Millionlab odamlar shuni tushunib yetdiki, ularning eng katta aktivlari, ya'ni uy va mashinalarning har oylik xarajati oylik daromaddan oshib, ularni tang ahvolga solib qo'ydi.
Moliyaviy krizis davrida ular aktiv deb o'ylagan narsalar hech qanday yordam bera olmadi. Ma'lumki, ko'pchilik kredit olish uchun to'ldirgan hujjatlarida garovga nimadir qo'yadi. Banklar kredit oladigan odamlarga nimalarni garovga qo'yishga ruxsat beradi. Bir paytlar men sud olmoqchi bo'ldim. Moliyaviy ahvolim ko'ngildagidek emasdi. Shuning uchun golf o'ynash klushkasi, kitoblar, televizor va boshqa buyumlarimni aktivga qo'ydim. Lekin sud ololmadim. Ko'chmas mulkka sarflangan kapital, ko'p xonali uylar qurilishini investitsiya qilganim ularga yoqmadi. Sudi beradigan komitet menda oylik olib ishlaydigan ish joyim yo'qligi bilan qiziqdi. Ularning standartiga to'g'ri kelmaganim uchun menga sudi berishmadi. Bir xil odamlar mening shaxsiy kapitalim $1,800,000 va shunga o'xshash fikr yuritishadi. Aslida siz o'z kapitalingizning aniq qanchaligini bilmaysiz. Chunki endi siz o'z aktivingizni sotmoqchi bo'lganingizda foyda solig'ini to'lashingiz kerakligi ma'lum bo'ladi. Foyda bilan bog'liq murakkabliklar ko'plarni moliyaviy muammolarga duchor qiladi. Foydani ko'paytirish uchun odamlar o'z aktivlarini, mulklarini sotishadi. Ularning mulklari sotib olgan narxlariga nisbatan ancha arzon sotiladi. Agar sotishdan oldin foyda olinsa, tezda soliq solinadi. Shunday qilib qarzlarni to'lash uchun mo'ljallangan pul miqdori yana kamayadi. Shuning uchun shaxsiy kapital va o'z narxiga nisbatan kam bo'ladi. O'z biznesingiz haqida o'ylang. Kasbingiz bo'yicha ishlashni davom ettirib, aktiv sotib ola boshlang. Yangi mashina sotib olingan joydan chiqishingiz bilan narxining 25% ni yo'qotadi. Bu aktiv emas. Golf klushkasi $400 turadi. Agar bir marta o'ynab uni sotmoqchi bo'lsangiz, narxi $150 ga tushadi. Janob kattalar, xarajatlaringizni iloji boricha qisqartiring. Passivni, ya'ni foyda keltirmaydigan yoki zarariga sotiladigan mulk olmang. Baquvvat aktiv asosini qurishga o'ting. Janob ota-onalar, agar farzandlaringiz o'sish bilan siz bilan birga yashayotgan bo'lsa, aktiv bilan passiv orasidagi farqni o'rgating. Uydan alohida bo'lib ajragunlarcha aktiv asosni qurishni o'rganishsin, toki ulg'ayib, uylanib, farzandli bo'lib, uy mashina sotib olib qarzga botib yashamasin. Ya'ni hayot qopqoni kalamushlar poygasi qopqoniga tushib qolmasin. Sizlarga va farzandlaringizga quyidagi aktivlarni sotib olishni tavsiya qilaman. Birinchisi, mensiz ishlaydigan biznes. Mening mulkim, lekin men ishlashim shart emas bo'lgan biznes. Agar men ishlashim zarur bo'lsa, bu biznes emas, mening ishim bo'ladi. Ikkinchisi, aksiyalar. Uchinchisi, obligatsiyalar. To'rtinchisi, ochiq turdagi investitsiya fondlari. Beshinchisi, foyda keltiradigan ko'chmas mulk. Oltinchisi, qarz tilxatlari. Yettinchisi, musiqa, qo'lyozma, patent kabi intellektual mulkdan keladigan avtor gonorari. Sakkizinchisi va boshqa yuqori foyda keltirib, tez sotiladigan ishlar. Yoshligimda kambag'al otam yaxshi ish qidirishni tavsiya qilgan bo'lsa, boy otam aktiv sotib olishni maslahat bergan. Bu menga ko'proq yoqardi. Agar bu ishni yoqtirmasang, hech narsa qila olmaysan derdi u. Men ko'chmas mulk yig'aman, chunki yerni, imoratlarni sevaman. Menga ularni sotib olish yoqadi. Agar odamlar ko'chmas mulkni yoqtirmasalar, yaxshisi sotib olishmasin. Men kichik kompaniyalar aksiyalarini yaxshi ko'raman, ayniqsa boshlang'ichlarini. Qachonlardir men Standard Oil of California, Tennessee Marine Corps, Xerox Corporation kabi katta tashkilotlarda ishlaganman. Ular to'g'risida menda yaxshi taassurotlar qolgan. U yerda o'tkazgan vaqtlarim uchun afsusda emasman, lekin ich-ichimdan sezaman. Katta kompaniyalar men uchun emas. Men kichik kompaniyalar aksiyalarini sotib olaman. Ko'pchilik kichik kompaniyalardan qo'rqadi, chunki ularning ishi tavakkalga yaqin, lekin buning oldini olish mumkin. Investitsiyani va o'yin qoidalarini aniq bilish kerak. Bu kompaniya aksiyalarini 1 yildan so'ng sotib yuboraman. Ko'chmas mulkning esa kichikrog'idan boshlayman. Ishlab chiqarishni yo'lga qo'yaman. Asta-sekin kattaroqlarga o'taman. Ko'chmas mulkni 7 yilgacha saqlab turaman. Bu vaqt davomida foydadan olinadigan soliq to'lash vaqti cho'zilib, mulk narxi anchaga oshadi. Keyin uni sotaman. Katta kompaniyalarda ishlagan davrimda men boy otam aytganiga amal qilib, asosiy ishimdan orttirgan pullarimni aktiv sotib olishga harakat qildim. O'z biznesim haqida o'yladim. Men kichik kompaniyalar aksiyalari va ko'chmas mulk savdo sotig'i bilan shug'ullandim. Pulni sanashni, hisoblashni va qanday sarflashni qanchalik o'rgangan borsam, investitsiya qilishni shunchalik yaxshi tushuna boshladim va natijada o'zimning kompaniyamni tashkil etdim.
Men hech kimni kompaniya tuzishga chaqirmayman toki odamlarning o'zlari bunga tayyor bo'lmasa va buni xohlamasa. Ba'zan kompaniya ishi yurishmaydi. 10 ta yangi tuzilgan kompaniyadan 9 tasi 5 yil davomida ish yurgiza olmaydi va tarqalib ketadi. Omon qolgan kompaniyalarning 10 tadan 9 tasi ham keyingi davrda tarqalib ketadi. O'z kompaniyangiz bo'lishi zarurat tug'ilgandagina uni tuzishni tavsiya qilardim. Aks holda kasbingizda ishlab turib, o'z biznesingiz haqida o'ylashingiz kerak. O'z biznesingiz haqida o'ylang deganimda aktivlarni ko'paytirib, uning asosini baquvvat qilishni nazarda tutaman. Hatto $1 bo'lsa ham aktivga qo'shilsin. Uni bekorga chiqib ketishiga yo'l qo'ymang, chunki aktivga tushgan har $1 sizning ishingizga aylanadi. Bu pullar tinimsiz 24 soat ishlaydi. Hatto bir necha avlod ishlash ham mumkin. Asosiy ishingizdan ayrilmang, lekin aktivni mustahkamlashda davom eting. Foydangiz ko'paygandan keyingina hashamatli uy jihozlarini sotib olishingiz mumkin. Boylar bunday jihozlarni oxirida olishadi. Kambag'al esa o'rtahollar esa ularni birinchi galda sotib olishga harakat qilishadi. Katta uy, tilla zeb-ziynatlar, brilliantlar, qimmatbaho mashinalar, dala hovlilar va boshqalar. Ular o'zlarini xuddi boylarda ko'rsatmoqchi bo'ladilar. Avvaldan pullari ko'p bo'lgan boylar esa oldin aktivlarni ko'paytirib, yetarlicha foyda keltirgandan keyingina kerakli buyumlarni sotib olishadi. Masalan, mening ayolim ko'p xonali uylardan olgan daromad hisobiga Mercedes avtomobilini xarid qildi. U zo'riqib ishlagani yo'q. Faqat avval pulni aktivga sarfladi, aktiv foyda keltirgandan keyingina mashina sotib oldi. Natijada aylanma mablag' o'zida qoldi. Boshqalar esa mashinani yoki bo'lak qimmatbaho buyumlarni kreditga sotib olib, qarzga botadilar. Vaqtingizni bekorga sarflamasdan pulingizni investitsiya qilib, o'z biznesingizni yo'lga qo'yibgina boylarning siri tomon qadam qo'yishingiz mumkin. Bu sir boylarning boshqalarga oldinda bo'lishiga yo'l ochib beradi. Bu sir vaqtini bekorga sarflamaganlar uchun o'z biznesi haqida o'ylaganlar uchun yo'lning oxirida katta mukofotlar tayyorlab qo'yadi. 5-bob, 4-dars. Soliqlar tarixi va korporatsiyalar kuchi. Maktabda bizlarga Robin Hood va uning do'stlari haqida ko'p gapirib berishgan. Ular Kevin Costner kabi boylarni talab, kambag'allarga ulashgan. Mening boy otam Robin Hoodni qallob derdi. Robin Hood allaqachon dunyoni tark etgan, lekin uning ham fikrlari hali ham yashamoqda. Ba'zilar shunday deydi: boylar ko'proq soliq to'lashi kerak, bu kambag'allarga yordam bo'ladi. Hozirgi vaqtda boylar soliqni uncha ko'p to'lamaydilar. Oliy ma'lumotli, ko'p ish haqi oladigan o'rtahol eng ko'p soliq to'laydi. Nima deyotganimni aniqroq tasavvur qilish uchun soliqlar tarixiga bir nazar tashlaylik. Boy otam menga aytib bergandi. Angliya va Amerikada avvallari soliq bo'lmagan. Ahyon-ahyonda vaqtincha soliqlar yig'ilib, ular urush yoki boshqa talofatlar xarajatlarini qoplashga sarflangan. Bu qirol yoki prezident chaqiriqlariga asosan amalga oshirilgan. 1810 hamda 16-yillarda Napoleonga qarshi kurash uchun Angliyada birinchi soliq joriy etilgan. Amerikada esa bu 1861 hamda 65-yillar fuqarolar urush xarajatlarini qoplash uchun yo'lga qo'yilgan. 1874-yilda Angliya o'z fuqarolari ish haqidan ushlab qolinadigan doimiy soliqni joriy qildi. 1913-yili Konstitutsiyaga 16-o'zgartirish kiritilib, Amerika ham o'z fuqarolari ish haqidan ushlab qolinadigan doimiy soliqni yo'lga qo'ydi. Amerikaliklar soliqlarga qarshi kurashishgan. Bunga Boston choyxo'rligi voqealari misol bo'la oladi. 50 yilcha vaqt o'tgandan so'ng Angliya va Amerikada doimiy soliqlar hayotga to'la tatbiq etildi. Bu ish Amerikada boylarni jazolash shiori ostida o'tdi. Shuning uchun ham aholi norozilik bildirmadi va unga ovoz berib, soliqni rasmiylashtirishda to'sqinlik qilmadi. Oddiy xalqqa bu soliq boylarni jazolash uchun joriy qilindi deb tushuntirildi. Aslida esa bu kambag'al va o'rtahollarni eng ko'p jazolardi. Hukumatning ishtahasi borgan sari ortib borardi. Boy otam ham shunday derdi: "Sening oliy ma'lumotli otang va men boshqa odamlarmiz. U hukumat rasmiy xodimi, men esa kapitalist. Sening otang pul xarajat qilib, ishchi yollab oladi. Qanchalik ko'p odam ishga yollansa, shuncha ko'p pul sarflanadi va shu tashkilot kattalasha boradi. Hukumatda shunday tashkilot yoki muassasa qanchalik katta bo'lsa, uning rahbarini shunchalik hurmat qilishadi.
Mening tashkilotimda esa qancha kam odam yollasam, kam pul xarajat qilsam, investorlar meni shuncha yaxshi ko'radilar. Mana shuning uchun men hukumat rasmiylari bilan unchalik ham chiqisha olmayman. Ularning maqsadi ko'pchilik ishbilarmonlar maqsadiga zid bo'ladi. Hukumat rasmiylari ko'paygan sari ularni ta'minlash uchun shuncha ko'p pul kerak bo'ladi va soliq turlari ko'paya boradi. Mening oliy ma'lumotli otam Tinchlik korpusi nomli tashkilotni sevardi. Uning g'oyasi otamga shunchalik yoqqan ediki, onamni ham bu ishga jalb qildi va ular Malayziya, Tailand, Filippin davlatlariga yuboriladigan yollanma askarlarni o'qitishardi. Otam hukumatga qarashli ta'lim departamenti xodimlari sonining ko'payishiga o'z hissasini qo'shgan. Boy otam hukumat tepasidagi ba'zi bekorchi korchalonlarni dangasa desa, kambag'al otam esa boylarni qalloblar deb atardi. Men esa boy otam do'konda ishlab, uyga hukumat rasmiy xodimi bo'lgan otam yoniga qaytib, kim haqligi haqida o'ylardim. Soliqlar tarixini bilishimiz yaxshi. Soliqlar shuning uchun qonuniy tus oldiki, oddiy xalq Robin Hood g'oyasi, ya'ni boylardan tortib ol va kambag'allarga tarqat fikriga ishonib unga ovoz berdi. Muammo shunda ediki, pulga bo'lgan hukumat ishtahasi borgan sari ochilib, avval boylarga taalluqli soliqlar keyinroq o'rta hol va kambag'allarga ham yoyildi. Boylar esa o'zlarini soliqdan ozod qilish yo'llarini axtara boshladilar va o'yin qoidalarini o'ylab topdilar. Puldorlar yelkanli kemalar davridan qolgan korporatsiya haqida tushunchaga ega edilar. Ular korporatsiya tuzib, o'z mablag'larini dengizda suzuvchi ekipajlarni yollashga sarflardilar. Bunday ekipajlar yangi dunyo xazinasini axtarishga ketishardi. Agar yonlangan kema halokatga uchrasa, ekipaj qirilib ketardi. Boylar esa investitsiya qilgan mablag'lardan ajralardi xolos. Quyidagi chizmada buni yaqqol ko'rishimiz mumkin. Boylar o'z o'yinlarini qanday o'ynaydilar? Qisqartirilgan soliq olinadigan daromad. Demak, foyda, kirim, xarajat, chiqim bu soliqlar. Shaxsiy korporatsiya, xarajat, aktiv, foyda, kirim hamda passiv chiqim hisoblanadi. Korporatsiya ahamiyatini yaxshi tushunishdan boylar kambag'al va o'rta holga nisbatan mislsiz imtiyozlarga ega edilar. Menga saboq bergan otalarim sotsialist va kapitalist bo'lgani uchun moliya tomonidan kapitalist otamning dunyoqarashi ko'proq yoqardi. Nazarimda sotsialistlar moliyaviy bilimlari yo'q bo'lgani uchun o'zlari qiyin ahvolga solib qo'yganlar. Boylardan tortib olamiz shiori ostidagi omma vaqti bilan to'lqinlanib turadi. Lekin boylar hamma vaqt aql ishlatib, ulardan yuqori turish yo'lini topishadi. Shunday qilib soliqlar barcha og'irligi bilan kambag'al va o'rta hollar ustiga ag'darildi. Boylar pul kuchi, qudratini bilganlari uchun oliy ma'lumotli intellektuallardan oldinga o'tib olishdi. Qanday qilib degan savol tug'iladi. Boylardan tortib olamiz degan shior ostidagi soliq joriy qilingandan so'ng pul davlat xazinasiga oqib kela boshladi. U davlat xodimlariga ish haqi, nafaqa sifatida to'lanardi. O'z navbatda pul boylar tomon kela boshladi. Ularning zavod fabrikalari davlat buyurtmalariga ega bo'lardi. Davlat pulga to'la katta rezervuarga aylandi. Lekin bu pullarni ishlatishga muammolar bor edi. Davlat siyosati muassasasiga ajratilgan puldan ortib qolishga yo'l qo'ymasdi. Masalan, davlat rasmiy xodimi bo'la turib o'zingizga ajratilgan byudjet pullarini to'la o'zlashtira olmasangiz, keyingi byudjetdan sizga umuman mablag' ajratilmasdi va sizni qobiliyatsiz xodim deb hisoblashardi. Biznes xodimlari esa buning teskarisi. Ajratilgan mablag'dan orttirib qolingan xodimni qobiliyatli hisoblab, uni rag'batlantirishardi. Davlat xarajatlari tobora o'sib borgani pulga bo'lgan ehtiyojni ko'paytirdi. Endi boylarga soliq g'oyasi qayta ishlanib, kambag'al va o'rta hollarga yo'naltirildi. Xuddi shular o'z vaqtida soliqlar to'g'risidagi qonunga ovoz berishgan edi. Haqiqiy kapitalistlar o'z huquqini himoya qilib, korporatsiya tuzishga o'tishdi. Korporatsiya tuzmaganlarning hech narsadan xabari yo'q. Korporatsiya murakkab narsa. Korporatsiya davlat muassasalari tomonidan ro'yxatga olingan hujjatlar majmuasi bo'lib, korporatsiya advokati ofisida saqlanadi. Korporatsiya peshonasida korporatsiya nomi yozilgan katta bo'lmagan imorat bu bir to'da odam yoki zavod emas. Korporatsiya hujjatlar to'plami xolos. Tanasi bor, joni yo'q narsaga o'xshaydi. Boylarning boyligi bu hujjatlarda to'laligicha himoyalangan. Boyvachchalar orasida korporatsiya tuzishning ommaviy tus olish sababi shunda ediki,
Korporatsiya daromadidan to'lanadigan soliq individual daromad solig'idan ancha kam edi. Boylar va kambag'allar orasidagi kurash 100 yillab davom etmoqda. Bu jang ommaning boylardan tortib olamiz shiori ostidagi puldorlarga qarshi jangi. Yangi qonunlar chiqsa, kurash keskinlashadi. Bu kurashda yutqizganlar nima uchun yutqizishayotganini tushunmaydi. Aslini olganda esa ular erta turadilar, ishga boradilar, soliq to'laydilar. Agar ular ham boylar o'z o'yinlarida qo'llayotgan qoidalarni o'rganganlarida edi, moliyaviy mustaqillikka ega bo'lardilar. O'rtacha amerikalik ishchi yilning 5-6 oyini davlat uchun ishlaydi va topilgan mablag'larning barcha soliqlarini qoplamaydi. Har gal boylarni jazolash chorasi ko'rilsa, puldorlar ham jim o'tirmaydilar. Vaziyatni o'z foydalari tomonga o'zgartira oladilar. Ular soliq xarajatlarini qisqartirish yo'llarini qidiradilar. Hisobchi, ekspert, advokatlarni yollaydilar. Siyosatchilarni esa qonunlarni o'z foydalariga o'zgartirishga majbur qiladilar. O'zlariga imtiyoz tug'diradilar. Boylarning vaziyatni o'zgartirishga qurbilari yetadi. AQShning soliq kodeksi turli yo'llar bilan soliq miqdorini kamaytirishga imkon beradi. Buni hamma foydalanishi mumkin, lekin faqat boylargina ulardan foydalanadi, chunki ular o'z bizneslari haqida o'ylaydilar. Ko'chmas mulk solig'ini ancha yengillashtiradigan investitsion mexanizmga ega. Bunday imkoniyatlardan foydalanmaganlar ko'p yutqazadilar. Kambag'al va o'rtahollar bunday mablag'ga ega emaslar. Davlat ulardan xohlagancha soliqni undirib oladi. Davlat soliq inspektorlarining tashrifi qanday qo'rquvga solishi hammaga ma'lum. Mening do'stlarim orasida shundaylari borki, ular hokimiyat va soliq inspeksiyasi bosimi ta'sirida o'z bizneslarini to'xtatganlar. Boy otam meni uzoq vaqt o'qitdi, kuch bilimda deb tushuntirdi. Pul ishlash bilan esa kishida o'ziga ishonch ortadi. Yana ham kuchli, irodali bo'ladi. Pulni ushlab qolish va ko'paytirish uchun ham bilim zarur. Ish yuritishda rahbarlar emas, ulardan ko'proq soliq inspektori seni bezovta qiladi. Unga bo'sh kelsang, sendan iloji boricha ko'p yulib olishga harakat qiladi. Birinchi dars esingizdadir. Pulga ishlamasdan pulni o'zingizga ishlashga majbur qilishingiz kerak. Hokim tushunchasiga ham bu gap taalluqli. Agar pulni o'zingizga ishlashga majbur qilsangiz, siz hokim. Boy otam aytardiki, pul qonunlarini yaxshi bilish kerak. Buni bilmagan nodonlar esa ko'p kaltak yeydi. Nimani gapirayotganing va qilayotganingni tushunib bajarsang, muammolaringni oson hal qilasan. U aqlli hisobchi, ekspertlar va advokatlarga katta maosh to'lardi. Aqlli bo'l, seni hech kim yenga olmaydi. Uning shiori edi bu va bunga amal qildim. U qonunlarni yaxshi bilardi va qonunga bo'ysunuvchi odam edi. Agar haqligingni bilsang, o'z manfaatlaringni qattiq turib, qo'rqmasdan himoya qila olasan. Yoshligimda bu gaplarning ma'nosini uncha anglamasam ham ulg'aygan sari tushunib bordim. 25 yoshimda Xerox kompaniyasida ishlardim. Men durustgina ish haqi olardim, lekin har gal pul chekimga qarab hafsalam pir bo'lardi. Oyligimdan ko'p ushlab qolinardi. Ishlarimning uddasidan chiqardim. Boshliqlarim mamnun va senga yuqoriroq lavozim berib oyligingni oshirish zarur deyishardi. Bu menga yoqardi, lekin har gal kimga ishlayapsan, kimni boy qilyapsan degan savol qiynardi. 1974-yili birinchi korporatsiyamni tuzdim va o'z biznesim haqida o'ylay boshladim. Bu vaqtga kelib bir necha aktivga ega edim. Endi aktivlarimni ko'paytirish vaqti kelgandi. Men o'z biznesim haqida o'ylashdan to'xtamagan holda asosiy ishimda yaxshi ishladim. Mening maqsadim aniq edi. O'z biznesimni vaqtli boshlab, asosiy ishimda ko'proq mehnat qilib pul yig'ishga va bu mablag'ga ko'chmas mulk sotib olishga harakat qildim. Gavayi borgan sari rivojlanib, dovrug'i dunyoga tarala boshladi va biznesda muvaffaqiyatlarga erishish mumkin edi. Yaqin o'rtada Gavayida iqtisodiy rivojlanish avjiga chiqishini anglab, men Xerox apparatlarini ko'plab sota boshladim. Qancha ko'p sotsam, shuncha ko'p pul ishlardim. Oyligimdan ushlab qolinadigan ham ko'payib bordi. Men bor kuchim bilan harakat qilib, kalamushlar poygasidagi qopqondan chiqib olish payda bo'ldim. 1978-yilda men Xerox sotuvchilari orasida eng ilg'ori edim. 3 yil o'tar-o'tmas men ko'chmas mulk bilan shug'ullanadigan korporatsiyamda Xeroxda ishlagandan ko'proq pul topa boshladim. Endi aktiv sotib olish uchun mablag'im yana ko'paydi va men aktivni mustahkamlab bordim. Aktivim menga ishlab yetarlicha daromad keltira boshladi va men Porsche avtomobilini sotib oldim.
Boy ota maslahatlaridan foydalanib, nihoyat men kalamushlar qopqonidan chiqib oldim. Endilikda o'z bilim va tajribamni boshqalarga o'rgatmoqdaman. Moliyaviy bilimlarimni intellekt moliya koeffitsiyenti deb atayman. Intellekt moliya koeffitsiyenti 4 yo'nalishdagi bilimlardan iborat. Birinchi yo'nalish buxgalter, hisob kitoblari. Bu moliyaviy bilimdonlik. Hisob kitobni bilish hayot-mamot masalasi. Katta pul aniqlikni yaxshi ko'radi. Moliyaviy hisobotlarni o'qish, tahlil qilish, kerakli xulosa chiqarish va ishingizni to'g'ri yo'lga qo'yib borish katta ahamiyatga ega. Ikkinchi yo'nalish investitsiyalash. Buni men pul ishlaydigan pul haqidagi ilm deb atayman. Uchinchi yo'nalish bozorni o'rganish va tushunish. Bu talab va taklif haqidagi bilim. Hozir bozorga nima kerakligini bilish zarur. Bir narsaga pul tikishdan oldin unga bozorda talab bormi? Buni bilish va sezish kerak. Bunga quyidagi misolni keltirsak tushunarli bo'ladi. 1996-yili Rojdestvo bayrami oldidan Elmo qo'g'irchoqlari zo'r berib reklama qilishdi va unga bo'lgan talab nihoyatda ortdi. Lekin kamdan kam ota-onalar o'z farzandlariga Elmo qo'g'irchoqlarini sotib olishdi. Olib sotarlar bu vaziyatdan yaxshigina foydalanishgan edi. Talab va taklif bir-biriga mos bo'lishi katta ahamiyatga ega. Xuddi shu narsa aksiya, obligatsiya, ko'chmas mulkka ham tegishlidir. 4-chi yo'nalish iqtisodiy qonunlarni bilish, yurisprudensiya, iqtisodiyotni boshqaruvni qonunlarini bilish. Kerakli hujjatlarni to'g'ri yurgizish muvaffaqiyat sari boshlaydi. Korporatsiyada buxgalter hisoboti investitsiya va bozorni o'rganishdan yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lsa, juda tez boyib ketish mumkin. Birinchi, soliq sistemasining korporatsiyalarga bergan yengilliklari. Korporatsiya bir odam qila olmaydigan ko'p narsani qilishi mumkin. Masalan, soliq to'lashdan oldin xarajatlar pulini to'laydi. Korporatsiya juda qulay narsa, lekin o'z biznesingiz yoki keraklicha aktivingiz bo'lmasa, korporatsiya tuza olmaysiz. Ishchilar ish haqi ishlashda soliq to'lashadi, qolgan mablag'ga kun ko'rishadi. Korporatsiya esa xohlagancha pul ishlaydi, soliqni esa oxirida qolgan mablag' hisobidan to'laydi. Bu boylar foydalanadigan katta soliq to'lashdan qutulib qoladigan qonun bilan himoyalangan yo'llardan biri. Agar shaxsiy korporatsiyaga egalik qilsangiz, boshqaruvchilar majlisi Gavayida dam olishga aylanadi. Korporatsiya mashinalarni sotib olishga, ularni sug'urtasiga, mashinalarni ta'mirlashga, sport bilan shug'ullanish zarlari va restoran xarajatlari bir qismiga va hokazolarga pul to'laydi. Qolgan mablag' hisobidangina soliq to'laydi. Sud protsessidan himoya qilish. Boylar o'z mablag'larining ko'pgina qismini korporatsiya va trestlar orqali soliqdan berkitib oladi. Kimdir boylarni sudga berib uni jazolamoqchi bo'lsa, uning qonun bilan himoyalanganiga duch keladi hamda puldorlar hech narsaga egalik qilmayotganini tushunadi. Boylar barcha narsalarni nazorat etadi, lekin hech narsaga egalik qilmaydilar. Kambag'al va o'rtahollar esa hamma narsaga egalik qilishni xohlaydilar, lekin hukumatga yutqazadilar. Agarda siz yetarlicha aktivingiz bo'lsa, korporatsiya tuzish haqida o'ylashingiz mumkin. Intellekt moliya koeffitsiyenti ko'p bilimlar yig'indisi va talantdan iborat. Yuqorida aytilgan 4 xil yo'nalishdagi bilimlar majmuasi. Biz sizlarga korporatsiya tuzishni tavsiya qilamiz, agarda yetarlicha aktivingiz bo'lsa albatta. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Ushbu boblar 100 dan ortiq like to'plagandan so'ng kitobning qolgan qismini ham chiqazamiz. Rahmat kattakon.